Assalomu alaykum azizlar, qadrli ishtixonliklar va shahrimiz mehmonlari. Sizlarni 1-iyun xalqaro bolalarni himoya qilish kuni bayram munosabati bilan Ishtixon tuman istirohat bog'ida kech soat 19:00 da jonli ijro sohibi Feruzbek Qurbonov boshchiligidagi bir guruh san'atkorlarimiz shou dasturini siz azizlarimizning e'tiboriga taqdim etadi. Albatta, konsert dasturimizga barcha yurtdoshlarimiz, ishtixonliklar va shahrimiz mehmonlarini mana shu konsert dasturimizda eng aziz mehmoni bo'lishini istab qolamiz. Konsertimiz ochiq osmon ostida mutlaqo bepul bo'lib o'tadi. Qolaversa o'zingiz uchun madaniy hordiq olib ketasiz degan umiddamiz. Barchani kech soat 19:00 da Ishtixon tuman istirohat bog'ining markazida kutib qolamiz.